Kechirasiz, janob, liftni ushlab tura olasizmi? Jin ursin. Rahmat. Hozir nima dedingiz? Kechirasiz. Hozir nima dedingiz? Yo'q, hech narsa. Ha, menimcha menga shunday tuyuldi. Shunday bo'lsa kerak. Siz uchun liftni to'xtatib turmoqchi edim. Ha, albatta. Kechirasiz, bu birinchi kunim. Bu kunni yaxshi o'tsin deyapman. Ha, siz buni allaqachon o'rgandingiz. Jin ursin. Shu yerda ishlaysizmi? Syurpriz? Tessa, Vans nashriyotiga xush kelibsiz. Salom, kim bu? Xotirangiz ajoyib ekan, lol Ha, qoldirdingiz. u lol qolishga usta ekan. Siz bir-biringizni Ha, taniysizmi? biz eski do'stlarmiz.